Assalomu alaykum obunachilar. Charchamasdan ishlayapsizmi? Musofirda yuribdigan bolalarim, ukalalarim charchamasdan, sovug'ida sovqotmasdan ishlayapsizlarmi? Mana men Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanida yashayman. Ayolim bilan ijarada turamiz. Madigar bozoriga chiqsam, yoshingiz katta deb ishga olib. Bir kun ish bo'lsa, 4 kun ish bo'lmayapti. Shuni hisobiga biza yordam qilsanglar, Alloh rozi bo'lsin barchalaringdan. Shu maqsadda sizlarga murojaat qilayotgan joyim. Avvalo Alloh kuch quvvat berib tursa, xudo xohlasa ishlarimiz yurishib ketar. Hech bir bandani quruq qo'ymaydi, xudo xohlasa Allohdan so'rayapmiz. Shuni hisobiga sizlardan iltimos, qo'linglardan kelguncha yordam qilsanglar. Oldindan rahmat. Sizlarga kuch quvvat bersin Xudoyim. Umringlarga, rizqinglarga Alloh baraka bersin. Barchalarni ham sog' salomat diydorlashib bir go'zallik qilishni Alloh nasib aylasin. Sizlar bizga birni beryapsizlar, sizlarga Xudoy birni bersin. Shuning uchun duo qilaylik, umringlarga, rizqinglarga Alloh baraka bersin. Allohumma ahsin oqibatina fil umuri kulliha va ajilna min fitnati va azobil akhirah. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat oldindan.